Eng qizig'imi, ikki dona Dravelga бесплатный shunday obunachilarga berib yuboradi. Nima qilish kerak deysizmi? Bu tarafdan qolamiz. 1000 ta layk bo'lsa, ikkita Dravelga tüm beraman. Gap yo'q. Bug'doy yo'ting. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli akalar, ukalar. Videodan uzoqlashmaysiz. Yangi yilga yangicha ideyalar kiritib qo'ydik. Yangi yilni bomba qilib kutdinglarmi? Drabilkalarda ham bombasi bor. Eng qizig'imi, ikki dona Dravelga бесплатный shunday obunachilarga berib yuboradi. Nima qilish kerak deysizmi? O'tgan safar обычный video qo'ydik. 600 ta yaqin layk bosilibdi. 400 ta odam qo'shib qo'ysa, 1000 ta laykka ikki dona Dravelga obunachilar ichida bitta chiroyli o'yin o'tkazamiz. Kimga nasib qilgan bo'lsa, ikkita Dravelga ketdi. Akalar, ukalar, videodan uzoqlashmanglar. Akalar, ukalar, chorvadorlar, biz Farg'ona viloyati Yazovondamiz. Sizlar uchun Lider Dravelga brend ostida o'zimiz yaqin qadrdon bo'lib qoldi. Akaxonni yonidamiz. Videodan uzoqlashmang, qisqa va lo'nda chiroyli narx-navo ham bomba, yangilikni zo'ri ham bugun ajoyib qilib beradi aka. Assalomu alaykum. Akaxon, yaxshimisiz? Yangi yillar yaxshi kutib oldingizmi? Rahmat, hammani xalqimizni yangi yildan tabriklayman. Rahmat aka. 2026da nima orzu niyat bo'lsa, hammasi erishib, orzu niyat yetishaversin. Xudo xohlasa, bugun xalqimizga katta yangiligimiz bor. Rostmi aka shu? Kelishimga xursand qildingiz-ku. Xudo xohlasa, xalq поддержка qilyapti, shunchalik bo'lyapti, Sanjarbek. Gap yo'q. Поддержка bosib, layk bosib, kommentariy yozyapti, shunchalik bo'lyapti. Xudo xohlasa, yana shunaqa davom etib tursa, bu hali boshlanishi. Bu hali boshlanishi. Xudo xohlasa, har bitta obunachi kerak bo'lsa, bittadan Dravelga beramiz. Xudo xohlasa, hayot Shu oldida. videomiz 1000 ta layk, 1000 kommentariy ham qizig'i yo'q. Qizig'i. 1000 ta layk bo'lsa bo'ldi. Joni Kommentariy sog' qolamiz. 1000 ta layk bo'lsa, ikkita Dravelga tüm beraman. Gap yo'q. Hurmatli akalar, ukalar, bu nima deydi? Oddiygina bitta yaxshilik ham и video uchun поддержка. Tirs-tirs bir dona layk bosib qo'yasiz, sizdan hech narsa ketmaydi. Kommentariyada xudo xohlasa bitta o'yin o'tkazamiz. Ikki dona mana shunaqa 2,5 million, 2 million 300 mingdan sotilgan Dravelkani shunday bitta videoni o'rtasida подарка qilib yuboramiz. Aka, bizga narx-navosini yana bir chiroyli qilib, qisqa va lo'nda chiroyli tushuntirib berasiz. O'sha universal katta yupskasi. Hop. Bizda hamma Dravelkalarda korpusi bir xil. Motorlarni farqi bor xolos. Xudo xohlasa, mana 6,5 kilovatli, 3,5 оборотli. Bugungi narx-navoimiz pasayganmi? Xudo xohlasa, chiroyli narx qilib beramiz bugun. Gap yo'q. Har doimgidek to'rttami, uchta setkasi bor. To'rtta. To'rtta. Mana. To'rtta setkasi bor. Bug'doyga, so'tali makkaga, qo'y bob, mol boqib beradi. Setkalar yondan tushadi mana. Har doimgidek удобно. Bittada. Eng asosiysi Bu motor nechilik? Bu 6,5 kilovat, 3,5 оборотli. Gap yo'q. Nech pul puli? Puli o'sha 2 300 000 qo'ydik-ku. O'sha 2 300 000, xudo xohlasa. Jicha siylang. Jicha siylab bering. 2 million, 2 million, 2,5 million ham sotilyapti. Misol, siz ham, man ham magazinlardan kerak bo'lsa 2 million 700, 2 million 800 dan ham sotish olyapti-da. Sizlar оптом berasizlar-u. Ozgina bo'lsa ham xayrini gapirsangiz, ashi ham hanni o'p bo'lsin deymizda. Bo'ldi, bugun video qo'yyapmiz, bugun ikkinchimi? 2 bugun. 2 yanvar. Bo'ldi. 2. Keyingi videomizcha aksiya qilamiz. Hop. 2 200 000dan qo'yib yuboramiz. Joni 6,5 sog' bo'lsin. Keladi, 3,5 bo'ladi dedi. 2 200 000dan aytdim. Mis motor ham bitta ko'rsatib qo'ying mana. Bunda avtomat qo'yilmagan. Ha. Toza медный, 6,5 keladi, 3,5 оборот li. Buni 2,5 million so'm qo'yib yubordik. Aka, bitta ideya keldi. Ha. U nima deysizmi? 2 million 300 qo'yyapti-ku. Siz 2 million 200 ming so'mdan, xo'p, chetdan olib ketishga qo'yasiz. 2 million 300 ming so'mdan vodiyda xohlagan joydan telefon qilsam olib borib berasiz. Bo'ladimi? Keling, 5 tashlang. Yangi yilgacha. Keyingi videogacha. Bir haftami, 10 kunmi, necha kun oralatsa ham gazini bosadigan bosib olsin. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Chetga bitta layk bosib qo'ysin endi. Endi aka, siz ikkita дробилка ga tushib qo'ydingiz endi. Gapirdingiz, gapirdingiz, endi bermasangiz bo'lmaydi. Bu xudo xolasa aka, bu har bitta bu olmasa ham bir donadan layk bossam, man sotgandek xursand bo'laman. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, 2 million 200 ming so'mdan akalar, ukalar, оптом chiqadigan joyi 2 million 300 ming so'mdan vodiyda xohlagan joyingizga telefon qiling, olib bortirib beradi. Ishiga, sifatiga xudo xolasa javob beradi. Motoriga qancha garantiyasi bor? Motorlariga 6 oy garantiyasi bor, дробилка ga 1 yil garantiyasi bor. 6 oy ichida motor kuyib qolsa, biz tomondan любой problemani yechib beriladi. Eng asosiysi, pastokka ishlaydi. Gap yo'q. Pastokka ishlaydi. Hurmatli chorvadorlar, buni o'tgan safargi syomkasida шлакоблок ham, taxta ham, любой narsa chiqarib berdik. Bu narx endi sizlar bu дробилка ni ko'rib bo'lgansiz. Qiziq joyi narxida. Bu haftada syomkamizga yana 100 ming pasaydi, lekin aytilgan narxda vodiy bo'ylab доставка si bor. Gazini qo'shasizlar. Aka, xudo xolasa o'yinni ishtirokchilariga, misol yutuqdek akalarimizga, misol Samarqand bo'lishi mumkin, Voha bo'lishi mumkin, o'zimizni vodiydan bo'lishi mumkin. Bu ham tavakkal. Peshonasida bori, omadi kelgan yutib olaveradi, to'g'rimi aka? To'ppa to'g'ri. Доставка larni tekin qilib uylarga olib borib beraman. Endi shuni so'ramoqchi edim. Gap yo'q. Aka, biz 1,5 million so'mga ham дробилка chiqaruvdik. Nima bunaqasi bo'lmayapti endi, aka? Uni kamchilik, kam odam заказ qilyapti. 1,5 million so'mdan boshlanadi bizda дробилка. Lekin mash holat. Mash holat, faqat pichog'i risol bo'ladi, bo'ldi. Misol, quruqnaqaga ishlayveradi. Faqat quruq o'tga заказ asosida 1,5 million so'mdan boshlanadi narxlarimiz. 1,5 million so'mdan boshlanadi заказ asosida. Joni sog' bo'lsin. 1 million 500 mingga ham дробилка olaverasizlar. Akalar, ukalar, chorvadorlar, bunaqa aksiya har doim ham bo'lmaydi. Gazini qo'shinglar. Layk bosib qo'yganni otasiga rahmat. Sizni laykingiz qaysidir bir insonga yaxshilik qildingiz hozir. Xudo xolasa keyingi syomkada ko'rasiz, ikki dona shunaqa universal дробилка ni shunday бесплатный sovg'a sifatida berib yuboramiz. Aka, sizga ham rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Laykni yog'dirishib yuboradi, tomosha qiling aka. Rahmat.